Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Qo'shimcha darsiga kelamiz. 10-chi darsimizni. 10-chi darsda muzori fe'lida 3 ta holatni o'rgandik, to'g'rimi? Raf holati, nasb holati, jazm holati. Ana endi bu darsimizda, ya'ni qo'shimcha darsda amr yasash, buyruq fe'lini qanday yasaladi o'z aslida? Masalan, idrib urgan, o'qodi. O'tirgan, udxul kirgan. Mana shu buyruq fe'llari qanday yasalgan? Shuni o'rganamiz va boshqa sulosiy mazid boblardagi buyruq fe'lni ham o'rganamiz. Xo'p. Tinglovchidan biror ish harakatni talab qilish uchun aytiladigan amr buyruq fe'li muzori fe'lining muxotobidan yasaladi. Masalan, doraba yadribun olsak, tadribu tadribani tadribuni tadribini tadribani tadribni yoki o'zimizni taktubu fe'lini olsak, taktubu taktubani taktubina taktubu taktubani taktubuna taktubina taktubani taktubna. Tadribu tadribani tadribuni tadribina tadribani tadribna. Ana shundan yasaymiz. Buning uchun muzorilik belgisi bo'lgan atayni harflari olib tashlanadi. Demak, taktubuda t-ni olib tashlaymiz. Taktubanida ham t, taktubunida ham t, taktubinida ham t, hamma t-ni olib tashlar ekanmiz. Xo'p, muzorat harfidan keyin harf harakati, muzorat harfidan keyingi harf harakatli bo'lsa, shu bo'yicha qoldiriladi. Ya'ni muzorat harfini olib tashlaganimizdan keyin undan keyingi kelayotgan harfning harakati bo'lsa, bo'ldi. Shu bilan nima bo'ladi? Buyruq fe'li tugaydi. Ya'ni hech nima qilmaymiz undan keyin. Mana va'ada va'da berdi degani. Ta'idu mana va'da berasan bo'ladi. Ana endi biz bu yerda muzorat fe'lini olib tashlaymiz. Shunda idu bo'ladi. Oxirini sukun qilamiz, idi bo'ladi. Va'da ber bo'ladi. Ana endi sulosiy mazidda esa-chi? Fa'ala yuf'il fa'il, sarrafa yusarrifu sarrif yotlaganmiz. Fakkara yufakkiru fakkir bo'ladi mana. Faqat oxirini sukun qilamiz, sog'lom harf bo'lsa. Tushunali? Mana bu yerda muzorat harfi olib tashlandi. T undan keyingi harfga qarasak, mana aytdilar-ku, muzorat harfidan keyingi harfga harakatli bo'lsa, mana harakatli, f ham harakatli, ayn ham harakatli. Bo'ldi, shu bilan buyruq fe'li tugaydi. Shu bilan fakkir fikr qil bo'ladi. Agar sukunli bo'lsa, so'zni sokin harfdan boshlash mumkin bo'lmagani uchun oldiga kasrali vasiy hamsa orttiriladi. Mana jalasa tajlisu. Jalasa o'tirdi, tajlisu sen o'tirasan. Ana endi biz bu yerda muzorat harfini olib tashlasak, jilisu bo'lib qoladi. Bunday sukun bilan boshlash qiyin tilga. Shuning uchun biz nima qilamiz? Kasrali vasiy hamziyani olib kelamiz. Shunda ijlis bo'ladi. Oxirini sukun qilib qo'yamiz faqat. O'tir bo'ladi. Sami'a tasma'u mana. Muzorat harfini olib tashlasak sima' bo'lib qoladi. Oxirini sukun qilamiz, yasab qolamiz. Bu yerda aytmabdilar, oxirini sukun qilamiz. Xo'p, sog'lom harf bo'lsa. Shunda hamza vasiyani keltiramiz. Kasrali vasiy hamzani keltiramiz. Isma' eshit bo'ladi. Ijida hada, tajida hidu tana olib tashlaymiz. Jida hidu bo'ladi. Oxirini sukun qilamiz. Tushunali? Bu yerda bermaganlar jida hidi bo'ladi. Ya'ni sukun bilan bu yerda boshlash qiyin, shuning uchun nima qilamiz? Kasrali vasiy hamzani keltiramiz. Ijida hid bo'ladi. O'zi sulosiy mazidni sog'lomlarini buyrug'ini yasashni o'rganish unchalik shart emas, chunki biz 12 ta bobni, sulosiy mazidni 12 ta bobini yodlab olgan bo'lsak va sulosiy mujarratni yodlab olgan bo'lsak, bo'ldi. Shunga moslashtirib buyruq fe'lini ham yasab ketaveramiz. Sog'lom harf bo'lsa. Kasal harfda lekin boshqacha. Uni qoidasini o'rganishimiz kerak. Sulosiy mujarratning ayni zammali va ikkilantiriluvchi harflarda. Masalan, rodda, yarudda, ularni o'tamiz inshaalloh. Sulosiy mujarratning ayni zammali 2-chi va 6-chi boblarida muzorat harfi olib tashlangandan keyin undan keyin harf sukunli bo'lsa, ayni zammasiga mos bo'lishi uchun zammali vasiy hamza keltiriladi. Xo'p, qa'ida o'tirdi ta'udu mana. Sen o'tirasan. Bu yerda muzorat harfini olib tashladik. Qa'ud bo'lib qoladi. Oxirini sukun qilamiz. Qa'ud bo'ladi. Shunda ayniga qaraymiz. Ha? Ayni zammali. Mana shu zammaga mos bo'lish uchun o'qud qilib nima qilamiz? Zammali vasiy hamzani qo'shiladi. Qo'shib qo'yamiz. O'qud bo'ladi. Mana sulosiy mujarratning ayni zammali 2-chi bobi nasoro yansuru. 6-chi boblarda sharofa, sharofa yashrufu. Muzorat harfi olib tashlangandan keyin undan keyingi harf sukunli bo'lsa, ayning zammasiga mos bo'lishi uchun zammali vasiy hamza qo'shiladi. Xullas, sulosiy mujarratning 2-chi bobi bor, nasoro yansuru va 6-chi bobi sharofa yashrufu yodlaganmiz buni. Mana shularning buyruq fe'li qanday?
zammali vasiya hamza keltirish bilan bo'ladi. Faqat muzorat harfidan keyingi harf sukunli bo'lsa. Agar harakatli bo'lsa, shu bilan buyruq fe'li tugaydi. Nazufa yanzufu, tanzufu mana t olib tashlanadi, oxirini sukun qolamiz, nuzuf bo'lib qoladi. Ani endi bu 6-bobdan bo'lgani uchun nima qilamiz? Zammali vasiya hamzani qo'shib qo'yamiz, unzuf bo'ladi. Bu yerda qoida yaqodu Sulosi mujarratning 2-bobidan bo'lgani uchun nima qildik? Bunga ham zammali vasiya hamzani qo'shib qo'ydik. Demak, 2-va 6-bobdan kelgan fe'llar muzorat harfi olib tashlangandan keyin sukunli bo'lsa harf, biz nima qilamiz? Zammali vasiya hamzani keltiramiz. Shunda uqoda, unsur, ushruf o'tdiki ularni. Bu bizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Xo'p, if'al bobida muzori yasalganda mutakallimdagi muzorilik belgisi bo'lgan hamza bilan bobning hamzasi bir joyda bo'lib qolib, u af'ilu kabi talaffuz qilish qiyin suratda bo'lib qolgani uchun bob alomati bo'lgan hamza olib tashlangan edi. 7-darsga o'tamiz. 7-darsga qaralsin deydilar. U yerda biz batafsil aytganmiz. Xo'p, amr yasashda muzorat belgisi bo'lgan hamza olib tashlanishi bilan bob alomati bo'lgan fathali qat'iy hamzani aytish imkon tug'iladi. Shuning uchun if'ol bobida amr harf muzoratdan keyingi harf harakatli yoki sukunli bo'lishdan qat'iy nazar fathali qat'iy hamza bilan boshlanadi. Xo'p, ahsana tuhsinun. Ani endi bu yerda t'ni olib tashlasak nima bo'ladi? Hisinnu bo'lib qoladi. To'g'rimi? Ana endi oxirini sukun qilamiz, hisin bo'ladi. Bu yerda sukun qilaylik va bu if'ol bobidan bo'lgani uchun nima qilamiz? Hamza qat'iyani keltiramiz. Fathali qat'iy hamza keltiramiz, ahsin bo'ladi. Buni o'rganganmiz, to'g'rimi? Akrama yukrim akrim, af'ala yuf'ilu af'il. Buyruq fe'li bo'ldi, af'il vaznida bo'ladi. Aqama yuqimu tuqimu mana qim bo'ladi. Oxirini sukun qilamiz. Shunda aqim, ya'ni ye bilan m orasida sukun bo'ladi. Oxirini sukun qilganimizdan keyin hozir bir ko'raylik. Xo'p. Bu yerda. Xo'p, mana. Xo'p, mana bu m sukunli bo'ladi, kompyuterim sal. Mana bu mis kulli bo'ladi. Shunda ye bilan m orasi sukun bo'lib qolgan bo'ladi. Ya'ni ikkita sukun jamlanadi. Shunda yeni olib tashlaymiz va bu if'ol bobidan bo'lgani uchun aqim deb nima qilamiz? Fathali qat'iy hamzani keltiramiz. Xo'p. Amr yasashda muzorat belgisi bo'lgan hamza bo'lib tashlanishi bilan bob alomati bo'lgan fathali qat'iy hamza aytishga imkon tug'iladi. Xo'p, mana bu t'ni olib tashlaymiz. Xo'p. Junali bu yerda o'sha amr yasashni muzoriyat belgisi bo'lgan hamza olib tashlanadi. Tashlanishi bilan bob alomati bo'lgan fathali qat'iy hamza aytishga imkon tug'iladi. Shuning uchun if'ol bobida amr harf muzoriyatdan keyingi harf harakatli yoki sukunli bo'lishdan qat'iy nazar fathali qat'iy hamza keltiradi. Yuqorida aytildiku mana 7-darsga qaralsin. Bu yerda nima deyildi? Mana if'ol bobida muzori yasalganda mutakallimdagi muzorilik belgisi bo'lgan hamza bilan bobning hamzasi bir joyda bo'lib qolib, u af'ilu kabi talaffuz qilish qiyin suratda bo'lib qolgani uchun bob alomati bo'lgan hamzani olib tashlaymiz. Tushunali? Ana endi amr yasayotganimizda muzoriyat belgisi bo'lgan hamzani olib tashladik, to'g'rimi? Ana endi olib tashlaganimizdan keyin bob alomati bo'lgan fathali qat'iyani aytishga imkonimiz bo'ladi. Shunda biz nima qilamiz? Olib kelib qo'yamiz, ahsin bo'ladi. Xullas af'ala yuf'ilu af'il, ya'ni sulosi mazidning 1-bobi af'il vaznida keladi. Ya'ni boshi fathali qat'iy hamza bilan boshlanadi. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, tushunali? Amrning oxirgi harf jazm holatidagi muzori fe'li kabi holatda bo'ladi. Taktubu uktubi. Sog harf bo'lsa sokin qilinadi. Bu yerda yuqorida aytdim, to'g'rimi? Amr yasaganimizda muzori harfi olib tashlandi va oxiridagi harf agar sog'lom bo'lsa, sukun qilib qo'yamiz, uktub bo'ladi. Nega bu yerda taktubu qilib t olib tashlandi va nega bu yerda zammali keltirildi? Ha? Zammali vasiya keltirildi hamza. Chunki bu nasara yansuru 2-bobdan uktuba. Tasniya muzakkar jami va muannas birligida raf alomati bo'lgan i'rob nuni olib tashlanadi. Mana taktubani uktuba. Taktubuni uktubu, taktubini uktubi. Buni buyruq fe'lida o'tganmanman, to'g'rimi? Uktub uktuba uktubu uktubi uktubu uktubni qilib o'tib berganmiz. Nunlar tushib ketib qoladi, tushunali? Muxotob sig'asida mana taktubani edi, nun tushib ketib qoladi. Muzorat harfini olib tashlaymiz. Shunda uktuba, uktubu, uktubi bo'ladi. Nunlar tushib ketib qoladi. Oxir illat harf bo'lsa olib tashlanadi. Mana tarmi, irmi.
Tad'u ud'u, ha? Mana kasal harf bo'lsa, oxiridagi kasal harflar tushib ketib qolar ekan. Tushunali? Lekin oxirni sukun qilmaymiz. Chunki oxirida illat harfi bor. Illat harfini olib tashlaymiz. Qachonki illat harfi bo'lmay, sog'lom harf bo'lsa, shunda sukun qilinadi. Ud'u bo'ladi. Oxirgi ikki harfi bir xil bo'lgan fe'llarda qolmani o'rgatadilar A varianti. Ikki bir xil harfni kiritishmasdan sahih fe'llar kabi amr yasaladi. Masalan, tafirru asada tafariru bo'lgan. T'ni olib tashlaymiz, firiru bo'ladi. Nima bo'ladi? Ana endi oxiri sog'lom harf bo'lgani uchun r'ni sukun qilamiz va bunga nima qilamiz? Kasra olib kelamiz. Yuqorida aytildi-ku. Nima deyildi? Mana kasrali vasi hamza olib kelamiz. Kasrali vasi hamza olib kelamiz. Shunda nima bo'ladi? Ifrir bo'ladi. Tuhibbu asada tuhibbu bo'lgan. Shunda hibi bu bo'ldi va ahbibi qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Yaxshi ko'r bo'ladi ma'nosi. Bu yerda nega ahbib keltirildi? Mana bu yerda hamza qo'yamiz. Tushunali? Mana ahbibi. Chunki af'il vaznida keladi-ku bu if'al bobi. Kirishtirilgandan keyin oxirgi so harf sokin qilingach, ikki sokinni o'qish qiyin bo'lgani uchun sokinga harakat berilsa kasra beriladi degan mashhur qoida bo'yicha kasra berish ham mumkin. Tafirru, firru, firri qilib. Taruddu, ruddu, ruddi qilib. Mana bu qoidaga ko'ra sokinga harakat berilsa kasra beriladi degan mashhur qoida bo'yicha oxiriga kasra berib qo'ysak bo'ladi. Masalan, tafirru bo'lib firru bo'ldi, to'g'rimi? T'ni olib tashladik, shu bilan f mana buyruq fe'li tugadi. Oxiri sog'lom harf bo'lgani uchun oxirni sukun qildik, fir bo'lib qoldi. Ana endi sokinga kasra beriladi. Qoida bor. Shunda firri qilib o'qisak ham bo'lar ekan, ruddi qilib. Mana bu ifrir, firri ma'nosi bir xil, qoch. Bunday ishlasak ham bo'ladi, bunday ishlasak ham bo'ladi. Xo'p, eng yengil harakat deb fatha bilan aytilsa ham mumkin. Firro, rudda qilib. Bo'ldi mana. Bunisi ham bor ekan, uchinchi shakli. Ma'nosi bir xil, qochgin. Qaytargin ma'nosida. Xo'p, yaf'alu bobida ayni harakatiga mos bo'lishi uchun zamma bilan aytilsa ham bo'ladi. Taruddu, ruddu, tashuddu, shuddu. Demak, yaf'alu bobida nasoragan suru, sharufa yashrufu bobida agar mana shunday mudoaflar kelsa, nima qilar ekanmiz? Ayning harakatiga mos bo'lishi uchun zamma bilan aytsak ham bo'lar ekan. Ruddu, demak, bu yerda to'rt xil holat bor ekan mana. Qani? Ya'ni bunda mana ruddi, rudda, ruddu, urdud qilib ishlatsak ham bo'ladi buni. Tushunali? Mana bu yerda mana aytadilar. Shunga ko'ra yaf'alu bobida to'rt xil iste'mol qilish joiz. Mana o'zlari aytibdilar. Zammali, fathali, kasrli va idg'omsiz sukunli. Bundan boshqa barcha voblarda uch xil mumkin. Umdud mana. Mudda, muddi, muddu, umdudi. Demak, yaf'alu bobida to'rt xil ishlatsak bo'lar ekan buyruq fe'lini. Mudda, muddi, muddu, umdud qilib. Ana endi yaf'alu bobidan boshqa boblarda esa nima qilar ekanmiz? Uch xil mumkin ekan. Firro, firri, ifrir. Bu yerda zammali mumkin emas ekan. Tushunali? Yaf'alu bobida nega zammali mumkin deyildi? Chunki ayn bobiga mos bo'lishi uchun. Eslatma. Ajaflarda oxirgi so harf sokin qilingach, ikki sukun harf bir joyda bo'lib qolgani uchun illat harf tushiriladi mana. Tabi'u bi'a yuqorida aytdim-ku, aqim bo'ldi-ku. U ham ajvab, to'g'rimi? Ana endi bu yerda ye bilan ayn orasida ijtimoiy sokinayn bo'ldi, ya'ni ikkita sokin jamlandi. Kasal harfni yeni olib tashlaymiz. Bi'a bo'ladi. Taqulu, qul, qul bo'ladi. Nima aytyaptilar? Ajvaflarda oxirgi so harf sokin qilingach ikki sukun harf bir joyda bo'lib qolgani uchun illat harf tushiriladi. Mana bu yerda mana oxirini sog'lom harf tabi'u t'ni olib tashladik. Bi'u bo'ldi. Oxiri sog'lom harf bo'lgani uchun nima qildi? Ayni sukun qildik. Ana endi sukun, ayn sukunli bo'lib qoldi, ye ham sukunli bo'lib qoldi. Tilga og'ir bunday deyish. Yeni olib tashlaymiz. Illat harf tushiriladi, deyaptilar. Mana illat harfini olib tashlasak bi'a bo'ladi. Taqulu, qul, qul, taxafu, xaf, xaf bo'ladi. Tushunali? Mana bu yerda sukun bor. Xo'p, 25-chi mashq. Quyidagi fe'llardan amr yasang. Tarkabu irkabi. Tanamu nam. Mana tanamu. Taxofu qanday bo'ldi? Xof bo'ldi. Nam bo'ladi. Tabri ibri. Oxiri kasal harf bo'lgani uchun tushib ketib qoladi. Va muzorat harfini olib tashladik. Tabri biz kulli. Ana endi sukun bilan boshlash qiyin. Ayn bobiga qaraymiz. Yaf'alu
ikkinchi, uchinchi bob, ikkinchi va oltinchi bobdan emas. Nima qilamiz? Vasliya, ya'ni kasrali vasliya hamzani keltiramiz, ibri bo'ladi. Taxitina, nima bo'ladi? T'ni olib tashlaymiz, nunni tushirib yuboramiz. Xitin bo'lib qoladi. Nima qilamiz shunda? Qanday yasaymiz? Xitri bo'ladi. Xo'p, tuhibbuna. Ahabba yuhibbu. Ahibbu bo'ladi bu yerda. Bilib olamiz qaysi bob tanligini, sulosiy mujarratmi, sulosiy mazidmi. Bu yerda tuhibbuna hu bu nima bo'ladi? Yukrimuna. Bu yerda o'sha af'ali yuf'aluna mudofiga misol. Shuning uchun bu mukammal sarf darsligini o'rganib chiqilgandan keyin o'rgatilsa, bu kitob juda ham oson bo'ladi. Tashtari nima bo'ladi? T'ni olib tashlaymiz. Kasal harf bo'lgandan keyin tushib ketib qoladi. Muzorat harfidan keyingi sukun nima qilamiz? Vasli kasrali vasli hamzani keltiramiz, ishtari bo'ladi. Tadau t'ni olib tashlaymiz. Oxiri sog'lom harf bo'lgan uchun sukun qilamiz. Shun qarasak, muzorat harfidan keyingi harf harakatli bo'ldi. Buyruq fe'li tugaydi. Do'a qo'y bo'ladi. Tamurru nima bo'ladi? T'ni olib tashladik, m bo'ldi. Murru bo'ladi yoki murra, murri yoki umrur qilib ishlasak bo'ladi. Taqrani nima bo'ladi? Iqra bo'ladi. Nun tushib ketib qoladi va yaf'alu bobidan bo'lmagani uchun nima qilamiz? Hamzali kasrali hamzai vasiyani keltiramiz. Taji'una. T'ni olib tashlaymiz. Nunni tushirib yuboramiz. Ji'u bo'ladi. Bo'ldi. Ha, bu yerda tashaddu. Tushaddu ekan. Shadda yushaddu. Bu yerda o'sha silosiy mazidni boblaridan buni o'sha silosiy mazidga qaraymiz va tujaddidu, tastawhimu, tarda, tamilu, tasma'u, taddakhiru. Bularni barchasini o'zimiz qilamiz. Yuqorida darslar o'tildi. Masalan, taddakhiruda qanday buyruq fe'li bo'lishli, tatanaffasuda adashmasam. Shularni hammasini buyruq fe'liga o'tkazib chiqamiz. Chunki bu masalan tatawakkalu anson, tawakkala yatawakkalu, tafa'ala yatafa'ala, tafa'il qilib buyruq fe'llarini vazinlari ham berilgan. Tuqahqihu masalan, qahqaha yuqahqihu. Bu yog'i qanday bo'ldi? Agar jadvalni yaxshilab yozlab yodlab olgan bo'lsak, juda ham oson bo'ladi. Ani endi jadvaldan tashqari bo'lgan fe'llarda ozgina tirishamiz. 26-mashq. Quyidagi amrlarning moziy va muzorini topib, amrning yasash kayfiyatini tushuntirib bering. Lum. Qala yaqulu qul. Qulga o'xshaydi. Yuqoridagi fe'llarga moslashtiramiz. O'shanga o'xshagan bo'lgandan keyin biz nima qilamiz? Topib olamiz. Lam. Lum bo'lib qoldi. Lama qilib lug'atga beramiz. Bo'ldi. Muzori fe'l muzorisini topamiz. Tafaddal. Tafaddala yatafaddalu tafaddal. Nadim. Nadama yunadimu nadim. Ilbas. Labisa yalbas ilbas. Soma yasumu sum. Sa'ala yas'alu is'al. Imtahani yantahini imtahin. Akhraja yukhriju. Yo'q, bu yerda kharaja yakhruju ukhruju. Sadda yasuddu sudda. Sida sada yasidu sida. Waqa'a yaqa'u qa'a. Waliya yali li bo'lsa kerak shu. Qarab olamiz. Valiyadan qidiraylik. Murru, marra yamurru murru. Wahida, wahid yuhid wahida. Robbi robbi robbi, rubba. Ana endi bularni qarab olamiz. Men yuqorida moziy muzorilarni aytib berdim. Hop. Mukammal sarf darsligini kitobimiz bo'lsa yoki PDF varianti bo'lsa, mana bunday tushaddularni, o'sha silosiy mazidni fa'il yufa'il fa'il ni ochamiz. Ana shu yerda muzori fe'lini qaraymiz, ya'ni mudofini qidiramizda muzori fe'lini topamiz va ana shu yerda qanday buyruq fe'lini berganlar. Ana shuni topib olsak bo'ldi, qiyin emas. Irdo bo'ladi. Istawhama yastawhimu istawhim. Mana tatajahalina bu yerda tatafa'ala yatafa'alu barku ana shu tafa'il bo'ladi nima bo'ladi tatajahali bo'ladi nun tushib ketib qoladi ta ketadi bugungi darsimiz shundan iborat ekan keyingi darsda 11-darsda o'tamiz vallohu a'lamu bis-sawab.